Yana bir oldu dostlar. Juventus'a karşı bundan başka şotam kutmagan edim özü. Çünkü bilesizler Juventus İtalyanın klubu. İtalyada ise fakat şunu Zaştada moşnu oynaydı. Aynıksa Realga oxşagan klublarman. Bular vahşide prama jatib oladı Zaştaga 10 talap. Gördüğünüzde bugün hem şunday oldu 10 talap jatib aldı arkaga vahşe ataka degen nerse yok Juventus'ta fakat Varatasını özünü qoruqladı. Bir neçte udarları da Zaşnikler qaytardı. Varatarisiga ham gap yo'q Juventus'ning. Hay biz birin olga jengdik. Başqalar ba'zi bir chala savatlar aytishi mumkin. Bir gol oradan zo'r bo'lsanglar nimaga bittadan ko'p urmaysanglar deyishi mumkin. Bu Real'ning stili. Biz o'ytib 5 talab, 6 talab stabi komandalarga ham urmaymiz, chunki o'zimizning kuchimizni sarflamaymiz. Da Barcelona, PSG, Bavariya shunday klublar bular tavı basa bitta komandani ura beradi momentdan foydalanib ura beradi, lekin Real'ning stili unday emas. Xuddi shu ko'p gol urg'ich komandalar oxiriga borib nima bo'ladi? Interga o'xshagan komandalardan chiqib ketadi, Realga o'xshagan komandalardan chiqib ketadi. Baribir oxirida baribir Real chempion bo'ladi. Shuning uchun bizga birini olan достаточно, bizga birini olan bas. Muhimi g'alaba. Hala Madrid, olg'a Real.